To'g'ridan to'g'ri, o'zbekcha aytganda, dehqonni qo'lidan. Elektromobil Porterimiz 2022 yil 9-oy, 2600 kilometrgina yurgan. Oltita ballonlari yangi holatda. Hozir videoda zo'r tushmadi. Mana ballonlarning holati. Akkumulyatorlari. Oldi ballonlari mana. Mashinamizni тонировка, разрешения lari ham bor. Salon qismi. Грузовой mashinaga nima nazorat kerak bo'lsa, hammasi bor shu yerda. Парктроник deysizmi? Сиденье обогрев, обдув, боковой обогрев, сиденье ni sovutadigan, rulni sovutadigan, круиз rul. Hamma ko'ryapsizmi? 2600 ham yurmagan. Mana bitta xohlagan ishi boshqasiz bo'ladi. Ручной drive mode degan knopkalar bor. Video registratori mashina o'chuvligida ham ishlab turadi. Salafanlari bilan. Pochka hali. Ideal holatdagi, gap isboti bilan 2022 9-oy. Bu mashinani, tog'am, sizga 26 mingga berib olamiz. Joni sog' bo'lsin.